Bunisi ranchi. Chirog'i bor, mana ko'rdingiz? Ha, minasi yo'q. Rasmga oladi u, televizorga qarangchi. Ha, qulog'ini ham rasmga olib qo'yaychi. Iya, ana bitta qulog'ini bitta ko'raylik men. O televizorga qarab turing. Televizorga qaraymiz. Молодец. Yaxshi. Quloqlari zo'r bo'lib qoldi. Bu yog'ini ko'raychi, o'g'lim. Qani? Ha, barakalla. Bu yog'ida yaxshi. Lekin sal ozgina bor bu tomon. Qani, burnini ko'raychi. Молодец, burnida ozgina shlaklar, ilinglari bor yana. Lampa degin, o'g'lim. Lampa deng. Ha, bo'pti, mayli. Bo'ladi. Og'rimadimi? Endi burningizni yuvib qo'yamiz, bo'ptimi? Hop. Besh tashlangchi.